Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi reaksiyamiz Dog Steam aslida outtrack'dan beri o'tib ketamiz. Qani ketdi. Umr olim chiqqan 1700 prosmotrga ega 9-8 kommentariyga like bosib qo'yamiz. Klipi bilan. Bahorni qarshilaganda o'shanda yuziga tushardi ikki qora zulfi yarashib chiroyli kulishidan qalbda hayajon oshardi o'ziga yarashardi tikilib qarashi gap so'zi ma'noli va odob bilan gapirardi bir kunda necha bora gaplasakda salom berib bayib menda bo'lganda ham kechirimni so'rardi men uning jilmayishidan jahlimdan tushardim merib rashkim kuchli edi ba'zan urushardim qattiq u ham oldingi qizlari meslab so'roqqa tutardi undan o'zga qizlar endi qiziq emas edi ortiq Bazada qo'ng'irog'im tunda uxlamay kutardi Arazi yarashardi yuzini olib qochgan edi mehribon edi juda issiq kiyinding deb doim orzu qilardim bir kun kelib ertalab ko'z ochganimda halolim bo'lib uyg'otsin ertalab turing deb qo'yib Qav meni bir donam edi sarvi qomat tofati jonim yuragimga oromim edi labi shakarim lablari balim Qav meni Bir donam edi sarvi qomat tofati jonim yuragimga oromim edi labi shakarim lablari balim yo'q u aslida unchalik chiroyli emas ekan u ham hamma qizlar kabi oddiy bir qiz el qatori sevgini qoyillatsa-da vafoni bilmas ekan soddaginam desam u bugun boshqasin xushtori uxlamay qo'ng'iroq qilishim kutmaskan asli u shunchaki kech uxlarkan men bo'lsam bo'lmasam u ham shayton vasvasasini oldida bo'larkan taslim u ham yolg'on gapirarkan Kaminaga muntazam ayb menda bo'lsa-da u kechirim so'rardi ha balki uning ayblari menikidan sifatlidir g'azabimni uning bitta arasi qilardi hal balki uning jilmayishi men o'ylagandan xavflidir soxta ekan bu mehr soxtadir rashk qilishi unga qiziq emas asli issiq yupun kiyishim tayin bo'ldi xotin bo'lsa umrimni ham yeyishi bu gaplarim andisha qilib tilimni tiyishim endi bilsam arzimas ekan gulim desam xafa bo'lar gul sof mehrimni u bilmas ekan lekin qalbimdan ketmadi butkul endi bilsam arzimas ekan gulim desam xafa bo'lar gul sof mehrimni u bilmas ekan lekin qalbimdan ketmadi butkul Oshchoga chakam, osh zo'r respekt Doximga. Doxim ijodi tark etgan. Bilasizlar hamma bilmaganlar uchun oxirgi trek chiqqan Alyorlan Soxta Falesov unga ham reaksiya beramiz. Kutib qolinglar, kanalga like, podpisa bosib qo'yamiz. Keyingi reaksiyaga 5-inchi yozib o'tib ketamiz.